san'atkor uchun xalq xizmatida bo'lish bu juda ham katta baxt va yana undan ham katta baxt bu ashaddiy muxlislari xonadonda xizmatda bo'lish. Ancha bugun bizga bu baxt nasib qildi, juda ham xursandmiz. Allohimga ming hisob shukr bo'lsin. Ana shunaqa yaxshi kunlarda doimo ko'rish hammamizga nasib qilsin. Boya Jasur akamlar bir ikkita qo'shiqlar iltimos qildilar. GGO GG degan qo'shig'imiz bor. Chaqaloqlarga bag'ishlangan. O'sha 2 yil oldin o'g'il farzandli bo'lganimda shu qo'shiqni yozgandik odamlar bilan birgalikda. Keyin bu yerda mana Zulfiyaxon yana bitta qo'shiq so'radi. Divani Mastani aytib beringlar deb. Hechcha qo'shiqlar ko'proq aytinglar deyishyapti. Biz ochiq juda ham nima deydi? Baxtiyormiz bugun. Mana shunaqa sizlarga muxlislarimiz borligidan biz boshimiz osmonga yetdi va juda ham xursandmiz. Hammalarga yana bir bor yaxshi kayfiyat. Xudo xohlasa ertalab kecha xizmatingizda bo'lamiz. Rahmat. Hozir Shahnozaxonga navbatni beramiz. O'sha Divani Mastani'ni chiroyli qilib ijro etib bersin. Marhamat.